Merhabalar sizler bilan UzDrive adminin Islomjon aziz dostlar. Arzon mashinalardan ko'plab so'ragan obunachilarimiz bor edi. Damas, Matislardan ko'proq ko'rsatishga harakat qildik. Ikkinchi qismga Spark dehqonlar qatoriga ham o'tamiz. U tomondan ham arzon mashinalar ko'rsatishga harakat qilamiz do'stlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ng'iroq osha tugmasini ham bosib qo'yinglar do'stlar. Videomiz boshladik. Açılarımız için Damaz avtomaşinalardan başladık dostlar. 2012 yılda işlep çıkarılırken yürgen kaç ay bunu? 390 bin kilometre yürgen. Hop, tut tabanımız yakışı. Aket reçiliden mi yürgelerden mi? Ha? Hop, olay. Ben 13 ile de işi yaptım hani yürgeni. Hop, yürgeni? Kaç ayda? Yok, yürgeni. Kilometre. 390 mi? Hı hı. O cinde strelkas başka çok popsu o şengi ayet yapma. Ne ki motor kılınca mı kılınmak mı? Kılınca. Motor kılınca. Apketiyeden çıkan. Daveniskiyen beri orası mı ki? Daveniskiyen beri orarken Moskarupyası da vazı yok mu? Yok. Moskarupyası da vazı yok. 65 TL temir metan onlatılgen şu bu hafta maşinamızge. Hop desek. Ol orkasını bir tek görsek mi dostlar? Büyükleri, çokları, bana dostlar, germetkeleri. Burun ne gün bitti hemen. Yollarını kursatıp yiysem. Tek şumka kılın geneken. Bu ülkeden çıktı da ertelapta ha. Hake. Ertelapta bu ülke kapçısılar da. Ha? Bu ülke kapçısılar da ertelapta. Ha, bu ülke kılın gen yok he. Hı hı. O burada. Narkını kança da yapsalar bunu? 5 yarım. 5 yarım kamı var. Bunu kança gebermez zeka sırmaması. Birinci bazarı. Başka maşına gelin inkarniyeti var mı? Başka maşına gelin inkarniyeti var mı? Barterge? İmkoniyati bor. Bo'lib berish variantgacha. Jindepinda yetmay qolsa ajdan qilsa-chi? İmkoniyati yo'q. Xo'p bo'ladi. Bank qolsa ham bo'laveradimi aka? Bank qolsa ham bo'laveradi. Xo'p bo'ladi. Bozorlayin versak aka, sog' bo'linglar. Tagi Damaz avtomashinamiz rangi oq svetda, yangisidan minaman, yurmaganidan minaman degan obunachilarimiz uchun 2020. Xo'p, mos korobkasida umuman ovoz yo'q. Jim holatda ushbu avtomashinamiz mana dostlar yurgani 500 ming xolos yurgan ekan. Ya'ni salondan bozorga kelgan. Xo'p bo'ladi. Mana aka bu tirichilikdanmi egalardanmi? O'zlaringda dokument bexijolat, xudo xolasa. Daveringizga ham beraverasizlarmi? Daveringizga ham beriladi. Xo'p. Mana dostlar, kalpaylarimiz, qo'shimcha jihozlar mana ko'rishlaringiz mumkin. Qo'shimcha jihozlarimiz ham bor. Xo'p. Gaz o'rnatilmagan, zapaskalarimiz o'rnida, chizig'i o'chmagan. Mana orqadan ko'rinishlari. Xo'p. Kalit toza olamiz deshta, orqasini ham bitta ko'rsatib bersam, sizlarga qo'shimcha jihozlarni, boshqa ma'lumotlarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Tak, mana bu yerlari shumka qilinmagan, zavodski holatda. Mana orqadan ko'rinishlari. Aka, buni yurmagan toza. Sizilmagan, qirilmagan dorasi. Aka, narxini qancha deyapsiz? 7800 ozgina o'tib berilgan bo'lsa 7.5 so'rayapsiz-da, shunaqami? 7.5 tepasida. Yo, 7.5 so'radim-da men. Yo, tepasida. Tepasida. Qanchaga bermaydi sir bo'lmasa aka? Endi bugun chiqdi. Birinchi bozori. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Yo'q. Yo'q, bo'lib berish variantga? Kelishaveramiz. Variantga imkoniyati bor. Necha oygacha variant qilib berasiz? 3-4 oyga ajdana qilish imkoniyati bor. Uzoq muddati. 6 oyga qilsak bo'ladimi? 6 oyga imkoniyati bor ekan variantga do'stlar. Bank orqali ham bitqizsak bo'laveradimi? O'zaro kelishib yuboramiz. Nasiya savdoga imkoniyati bor ekan. Bozorlaringizni bersak aka, sog' bo'linglar. Taqi Damaz avtomashinamiz ko'rishlaringiz mumkin. Damaz so'ragan obunachilarimiz uchun navbatdagi Damaz avtomashinamiz 18 ga 19 yurgani qancha aka buni? 78 ming kilometr yurgan aka, bu tirichilikdanmi egalardanmi? Egasidan. Dokumenti bexijolat, xudo xolasa. Bexijolat. Mos korobkasi tiniq. Xo'p bo'ladi. To'rtta balonimiz yaxshi holatda, mana ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Hop, chizilgan, qirilgan joylari? Yo'q. 65 ta temir meta o'rnatilgan. Hop, mana orqadan ko'rinishlari. Tak. Hop, mana do'stlar. Mana bu yerlarini bunday qilib chiroyli qilib qo'yilgan do'stlar, xudo xolasa. Tak. Deganda. Aka, buni narxini qancha deyapsiz? 7.5 kami bor. Narx sanasak. Yo'q,
6'ını 6.5 atrofida bo'lib qoladimi aka? 6.5 tepasida. 6.5 tepasida. Qanchaga bermadingiz bo'lmasa aka dangaliga? Bozor endi boshlandi. Birinchi bozori, boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Yo'q, barter yo'q. Bo'lib berish variantga? Yo'q, ma'qul. Jindek pulimizni yig'ishtirguncha imkoniyatini qilib berasizmi aka ajdanaga? 5 oyga. 5-10 kunga bir oyga emas, 15. Bizlar 15 kunga deyaptilar, do'stlar. Bank orqali ham bitkazib olsak bo'laradimi aka? Bankka ham iloji yo'q. Boshqa mashinaga ham imkoniyati? Bo'lsa Cobalt'ga. Bo'lsa Cobalt'ga kelishiladi. Xo'p bo'ladi. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Bunachilarimiz uchun navbatdagi Damas avtomashinamiz 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 214 ming yurgan. Motor sozmi? Yog' yemadimi? Yo'q, motor ochilganmi, ochilmaganmi? Ochilmagan. Motorlarda ruxsati yo'q ekan do'stlar. Moskarovkasida ovoz yo'qmi? Yo'q. Moskarovkasida ovoz yo'q. Aka, bu dokumentimiz bexijolat bitaveradimi? Bitaveradi. Barlar o'rnatilgan ekan. Mana audio sistemalarimiz, ko'priklar tashlangan. Xo'p, moskarovkasida ovoz yo'q deyilyapti. Xo'p, to'rtta balonimiz yaxshi. Katta ekan. 75 tanlikmi bu? Yo'q. 65 ta. Xo'p, bo'ladi. Dvorniklarimiz. Tagida klassika bor. Kapot toz. Kapot tozda, orqa kapot tozda ekan. Davinskiy ham bitaveradimi aka? Davinskiy ham bitaveradi mana. Tay qismlari, buyerlari, bu yerlari. Xo'p. Chalki boshqacha, chotda. Aka, bu zavodskoymi? Chalki? Zavodskoymi chalki? Ha, zavodskoy ham yo'q. 16'larda ishlab chiqqanmi? Yo'q, yuborib ko'rsatib olaver. Xo'p bo'ladi. Ana. Petno rextopga? Yo'q. Toza. Toza ekan do'stlar. Aka, narxini qancha deyapsiz? 67 deyapsiz kamini. 67 kami bor. Aka, yo'lida qilaylik. Qanchaga bermadingiz? Aka, o'tgan bozor 62 bermadi. 62 ga berilmadi. O'zimizga o'xshagan dehqoni bo'lsa berib yuborasizmi, o'sha bermaganingizga? Yo'q, tepasida berib yuboramiz. Tepasida yumalasa ketar ekan do'stlar. Bo'lib berish variantgacha aka. Yo'q, naqqa beramiz. Jindek pulni yetmay qolsa ajdanga qilsak, unisiga imkoniyati bor. Bank orqali bitqizsa-chi? Yo'q, bank orqali. İmkoniyati yo'q. Aka, boshqa mashinagacha? Bor. İmkoniyati bor. Devo bo'lsa bor. Devo bo'lsa, sasaynasi yaxshi bo'lsa, kelishiladi, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun navbatdagi Damas avtomashinamiz 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 74 ming yurgan. Aka, tirichilikdami egalaridanmi? Dehqonlardan ekan do'stlar, to'rtta balonimiz mana. Yaxshi holatda. Xo'p, moskarovkasi? Ovoz yo'q, jim, xudo xolasa. Jim ekan do'stlar. Xo'p, ko'priklar tashlangan. Ushbu avtomashinamizga 65 talik temirmeton o'rnatilgan. Dvorniklari bor, luksusdan ekan. Tak, aka, kraskasi? Toza petno rextopcha? Yo'q, toza deyilyapti. Shumka qilinganmi? Shumka qilinmagan. Mana do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin. Atak buyerlari toza deyilyapti do'stlar. Zapaskalarimiz mana. Aka, bu liniyaga chiqqanmi, chiqmaganmi? Chiqqan. Chiqqan, ha? Litsenziyalarigacha bor. Xo'p, bo'ladi. Odam sirasi ishga chiqa oladi, kerak. Avaylan mingan ekanda, ha? Bir qo'lli mashina o'zimning. Bir qo'lli mashina. Aka, narxini qancha deyapsiz? 71 ozgina kami bor. 71 ozgina kami bor. Aka, yo'lida qilaylik, naqd sanaymiz. Ming so'rab beryapti, naqd kerak. Imkoniyati bormi? Min tushirib berasizmi demoqchimiz? Bunga imkoniyati yo'q. Qancha qildi mashina purish? Uyda qilgandir birinchi odam. Qilgan yo'q. Birinchi bozori yo'lida qilib kelishtirib berasizlar, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Imkoniyati yo'q. Bo'lib berish variantga? Yo'q, unaqa. Aka, jindek ajdanga qilib bering, pulimizni yig'ishtirguncha boshqa narsani ham sotganimizcha. Yo'q, naqdan. Faqat naqdga kelishlar ekan, aka, bank qilib olsangiz unda. Naqd bo'lsa kelishilar ekan, xo'p bo'ladi. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Prostoydan so'ragan obunachilarimiz uchun prostoylar qatoriga ham o'tdik. 97-yilda ishlab chiqarilgan, narigisi esa 2000-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Tak, yurganini ko'ramiz. Egalari narigi mashinada. Qo'shimcha ma'lumotlarini uni ham bilamiz, xudo xolasa. Xo'p, yurganimiz 383 ming kilometr yurgan. Mana ichki holatlarimiz. Xo'p desak, balonlarimiz straightning holatda, ko'rishlaringiz mumkin. 65 talik temir meton o'rnatilgan. Bu yerda jindek kraska qilingan ekan. Eshiklar bilan tak, orqalarini bitta ko'rib olsak. Xo'p, orqasida ham bor ekan mana. Orqasida ham bor. Pulini yengilroq qilib berishsa kerak.
pul az abunachilarimizga. Tak. Mana yoppa ko'rinishlari. 3,5 ming deyshat o'tadi, shunmasam. Hozir ko'ramiz. Akajon. Aka, mos korobkasi ovoz yo'qmi? Motorda konsavat qilish kerak. Yog' yedimi, yemaymi? Ozgina yedi. Mos korobkasida ovoz jinlab bor deyapsiz. Korobkada emas, mosda korobka 2020. Ha, korobka 2020, yangi stanovka qilib qo'yilgan, mosda jinli ovoz bor. Kraskasi nechi foiz? Kraskasi bor 50%. 50% kraskasi bor. Oldi orqasi qanaqa? Tuzik, o'rta holatda, puliga yarasha, xudo xolasa. Yo'lda qilib arzonroq qilib berasiz. Aka tirichilikdami, egalardanmi? Tirichilikda. Qancha aytayapsiz? Masini. Aka chiqib qolyapsiz. Qancha deyapsiz aka? Aka 32,5 bor. 32,5 kami bor. Na. Ha, 32. Aka narxini aytsak. Qanchaga bitadi uch? 27,80 beraveraman. Men 25 so'rayman deyotdim. Imkoniyati yo'qmi? Kelishib beraveraman. Kelishib beraveramiz. Dangal odam ekansiz aka. Jinday yo'lini ham qilib berasizmi aka? Variantga majdan berganmi? Bo'laveradi. Imkoniyati bor ikkosiga. Xo'p, bunisini ham kelishdi imkoniyati bor. Bu nechinchi? 2000. 2000. Yurgani? Yo, tushmay qo'yaring. Yurgani aka 900 ming mi? Necha 100 ming ham mana? Motor bo'lganmi? Motori yo'q mana, qarang. Ishlashlari ham go'zal aka. Xudo xolasi, pechkalarigacha? Pechkalari zo'r, ulatib oladi. Xudo xolasi, ulatib olsa bo'ldi. Xo'p bo'ladi. Firmasat qo'ysa kerak menimcha, motor bo'lgan. Acha, katta rasxoti yo'q. Aka, buni mo'x karoka motor yo'q aka. 70-80 ga chiqsa ham ovozi yo'q. Aka, yo'q, bor 80. 80 da bor. Ovoz bor, 80 da. Xo'p bo'ladi. Bitta ko'rib olsak, mana to'rtta balonimiz. 30 talikdan bittami? 35 talikdan, 35 talikdan bitta ekan. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Tak, deganda buni narxini bilsak endi. Aka, buni kraskasi qanaqa? Ha? Kraskasi qanaqa? Ashvit qilingan aka. Ashvit qilingan. Oldi orqasi qanaqa? Oldi orqasi butun. Oldi orqasi butun buniki. Radnoy aka. Radnoy. Aka, ularga qo'yib qo'yaman nimalarni? Ashkalarini, stoykalarini. Xo'p bo'lar mana stoykalari do'stlar. Ko'rinadigan ko'rindigan umidgaman. Mana. Xudolasi choklar joyida deyishyapti. Bu yerlari mana. Yaxshi, germetikasi joyida xudo xolasa. Aka, buni narxini qancha dedingiz? Aka, 32 oz-moz kam bor. Bu ham bir xilda pashti. Yo, bu qimmatroq. Genetikaroq kelishamiz buni. Genetikaroq keldi. Kelishamiz aka. Jili ham bor, yuzlarga picha-picha bank-bank ham qilaveramiz aka. Barterga. Barterga ham kelishdi imkoniyati bor. Ha, Nexia'mi? Farqi yo'q, kelishilaveradi xudo xolasa. Do'stlar, buni aka uzoq muddatda endi qanchaga berasiz? Necha oy, Mahmudjon? 3 oyga imkoniyati bor. Ajdan ekanda. Hech qancha mindirilmaydi xudo xolasa. O'zaro variantga kelishsak-chi 6 oyga. Unda qanaqa bo'ladi summasi? Kelishishimiz mumkinmi? 38 ga bermadi aka. 38 ga berilmadi. 5 oyga beraman. 5 oyga bir oy kelisholmay qoldik. Ha, bir oy kelisholmay qolganda. Xo'p bo'ladi. Boshqa mashinaga ham imkoniyati bor ekan. Do'stlar, yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Bozorlayni bersak aka, sog' bo'linglar. Do'stlar, Matizlar qatoriga o'tdik. Damasdan so'ng ko'plab arzon mashinalardan so'ragansizlar. Birin-ketin arzon mashinalardan ko'rsatishga harakat qilamiz. 2011 yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? Qancha? 160 ming kilometr yurgan. Davenisi ham bitadimi aka bu? Davenisi ham bitadi. 3 talik motor, gidralikamiz, prostoy ekanda. Prostoy gidralika bor. Hop, konditsionerimiz yo'q. MX Space balonlarimiz mana. Aka, bu tirichilikdanmi, egalardanmi? Aha. Ichini ham bitta ko'rib qo'yaylik. Ko'z yugurtirib qo'yamiz. Mana ichki holatlari, oyna ko'targichlarimiz Pollux, mana yurgani. Mana kilometrlari. Xo'p. Barlarimiz o'rnatilgan, chexolpolik qilingan, kobri tashlangan demoqchiman. Ichki qo'l o'rnatsak bo'ldi. Aka, buni kraskasi qanaqa? Qaysi qanotda? O'ng tomon. O'ng tomonda, bu tomonda bor ekan. Aka, bu ichiga o'tganmi, o'tmaganmi? Ichiga o'tmagan, ha? Aka, narxini qancha deyapsiz buni? 4000 kami bor. Aka, yo'lida qilaylik, 4000 jitcha tikkata, yo'lida qilib bering aka. Olarman odamlar ko'p. Xudo xolasa. Qanchaga bermadingiz aka? Yo'q, o'yin keldi. Birinchi bozori, naqsanasi uch atrofida bitib qoladimi? Qo'lingiz siltasa. Qanchaga bermadi? Mo'jalingiz bor. 3,5 tepasida gaplashamiz, bo'lib berish variantga imkoniyati yo'q.
Acın depinde yetmeye kalsa? Bank orkali gelişti inki önatı var. Aka 12-15 gün geçe inki önatı kıverasın. Pülümüzü yakıştır gün çoğun. Bir günde çıkıyor yaptı bankta. Yok, pülümüzü yakıştır gün çoğun. Ali, nasıl ya savda oge? Bunu geçeyim. Keliş polişimiz mümkün eken nasıl ya? Bir 12-15 gün inki önatı polişi mümkün dostlar. Yolda kılıp geliştir berişadı. Bozolayını berserken sağ ol ile. Sonraki abunatçılarımız için nabattaki Matiz avtomaşinamız 2009 yılda işlep çıkarılgen best. Yürgeni kaç çeke bunu? 305.000. 305.000 kilometre yürgen motorları yakışı mı? Çotki motorları. Çotki motorları. Eke bu Triçili'den mi? Egelerden mi? Egelerden. Çota uzunumuz abunatçılar gibi okşayıp yapıyoruz. Uzunumuz abunatçılarımız şekili dostlar. Yolda kıber asla. Kıberler çikol poli kılınken, çimler taşınken. Kuş bu. Video registratörüyle kuş verirsin mi? Hem yok etmem. Mecikar pultlara geçmeyelim. Mecikar pultlara geçe. Erin mi navarot kılınken de? Bir patrol olarak hep çöt giyiyor bunu. Şumka kılınken mi poni istiyor? Yüz faiz şumka. Tomu geçe. Tomu geçe. Aha. Bu oldu. Hop oladı. Zetnivit kameralarımız. Daveriniz bir tıkızı oramız mı ki? Hake. Daveriniz ki. Beril oradı. Xo'p, mana do'stlar, 4 tali motor, 3-chi pakalini reduktorimiz, gidravlika, konditsioner, energiya akkumulyatorlarimiz bor, yaxshi. Chotki. Kraskasi qanaqa? Mayizi bor. Aha. Orqada kirilyoda bor. Orqada kirilyoda. Ustamiz olib kelib, yechib turib, peshirib turib olaveramiz. Ichiga o'tmagan, xudo xolasa. Xo'p, aka buni narxini qancha deyapsiz? 4200. Aka narxini emas. Yo'lida qilaylik. 3ta tepasida kelishamizmi? 3.5 tepasida kelishamiz. 3.5 tepasida qanchaga mashina purishga bermadingiz? Yo mashina purishmi, dehqonmi? Ular qilishyapti, ha. Qanchaga bermadi? 3100 qilib ketishdi. 3100 ga qilib ketishdi-yu. Berganingiz yo'q. Tepasida kelishlar. Boshqa mashinaga bar tergan? Yo'q, sut bor. Bo'lib berish variantga? Bir oy o'tmayveramiz. Ajdanaga imkoniyati bor. Bank orqali bitqizsa-chi? Pulni bersa bo'ldi bizga. Xo'p, bo'ladi. Bozorlaringni bersak aka, sog' bo'linglar. Damazdan sakraganim hisobiga. Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun navbatdagi Matiz avtomashinamiz do'stlar ko'ringlarchi. Nechinchi yil dediz? 2010. Yurgani qancha aka? 188. Qancha? 188. 188 000 km yurgan mana do'stlar, balonlarni qoraytirishyapti aka, bu tirichilikdanmi, egalardanmi? 2 oy. 2 osi ham? Dokumenti behijolatmi? Dehqonga o'xshab tushib berasiz, xudo xolasa. Xo'p, bo'ladi mana. Yoppa ko'rinishlari. Bizga asosan o'shani skeleta, ko'prik tashlasak, pul to'ndasak bo'ldi ekan-a. Telefon qilyapti, olmayapti-yu. Ey, yo'lida qilib bersalaring, xudo xolasa danganlar telefon qiladi aka. Daveriniga ham berasizmi aka? Daveriniga ham beriladi. Xudo xolasa, 3-3 pakalini reduktorimiz bor ushbu avtomashinada. Tak, deganda orqalarini bitta ko'rib olsak, aka ochib bersa. Kraskasi qanaqa aka? Qaysi detalda? Kapot kirila va sapachoyda bor. Sapachoyda bor, kapot kirila. 65 tarlik temir metan zapaskamiz bor. Holati yaxshi, gullari o'chgan u. Tiziq o'chgan u, gullari o'chmagan, xudo xolasa. Aka, buni narxini endi dangaliga so'rasak qancha deyapsiz? 3700 kami bor. 3 ga atrofiga bitsa-chi, bitsa-chi. 3.5 atrofida kelishamiz. Qanchaga bermadingiz? 1.5 chimik pulga bog'liq bankga beramiz. Bankga orqali kelishning imkoniyati bor. O'zaroqga nasiya savdogachi. Nasiya savdo. Imkoniyati yo'q. Ajdana qilib bersangiz, pulimizni yig'ishtirguncha. Telefon qilish orqali kelishib olishimiz mumkin, xudo xolasa. Aka, dangalini aytmadingiz, qanchaga berasiz oxiri? 35 ga beriladi. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Kelishilmaydi. Naqqa sotiladi, xo'p bo'ladi. Tirichilikdagi odamlar, xo'p bo'ladi. Bozorlaringni bersak aka, sog' bo'linglar. So'ragan obunachilarimiz uchun navbatdagi Matiz avtomashinasi do'stlar, 2005 yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 400 000 km yurgan. To'ta balonimiz yaxshi holatda aka, bu tirichilikdanmi, egalardanmi? Egasidan. Xo'p bo'ladi, mana ichki holatlarimiz Pollux, mana yopiq ko'rinishlari. Kobri tashlasak, chexol poli qilib olsak bo'ldi ekan-da, xudo xolasa pul to'rt o'rnatib olsak. Xo'p, jinder asfotimiz bor ekan, atak strashni asfot bas. Tak. Daveriniga ham beraverasizmi aka? Daveriniga ham beriladi. 3 pakalini reduktorimiz, gidravlika, 4 tali motor, atlan akkumulyatorimiz. Xo'p, motor asfotimiz yo'q. Xo'p, bo'ladi. Tak. Mana bu tomondan ko'rinishlari do'stlar. Hozir orqalarini bitta ko'rib olsak. Aka, kalitni shuni ochib berasizlar orqasini.
Biz içki halatlarını kurduk. Mutlum onlarım. Ne dostlar? Yapı kurunuşları. Hop. 65 tane. Onlarda ne zapaskası? Zapaskası yok. Kelisik haberli oraya. Daha olasa. Hop oladı. Hop. Şabada hem cüde yakışı yine böyle yaptı. Aka bunu narkını kança de yapsız? 3300 baha ediyordu. 3300 baha ediliyordu. Kiraskası kanaka? Kiraskası... Kuyoshda kuyib ketgani tomirlar kapurtni qilib qo'yganmiz. Kuyoshda kuygani cho'q qilingan. Rasmlari bor, yeshik choy ko'rsatiladi. Ashibkasini yechib turaman, tekshirib olaveramiz. Xudo xolasa. Bo'lar aka, narsanasi 2,5 ga bitadimi? Yo'q, bitmaydi. Qanchaga bermadingiz? Uyda qilgandir. 29 ga berilmadi. Suti yumalasa ketadi. Xudo xolasa. Bo'lib berish variantga? Yo'q, variantga deyman. Jindepinni yetmay qolsa, ajda nima qilsa-chi? Naqd pulga kelishlarda bank orqali bitkazib olsa-chi, 10-15 kunda bitar ekan. Xo'p bo'ladi. Naqd pulga kelishlarga do'stlar, egalaridan dokumenti behijolat do'stlar. Bozorlayib bersak, sog' bo'linglar. Sotuvchilarimiz uchun navbatdagi Matiz avtomashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan, svet qora, yurgani qancha ekan? 86 ming. 86 ming yurgan? O'zingiz yurganmisiz bunda? O'zimiz faqat uyga ishga, xolos, unaqa kirib biror ko'chani anqasiga solinmagan. Ko'chaga solinmagandi, liniyaga. Butun mashina, aka. Suvay butun kovriklar tashlangan, chexol poli qilingan, pult o'rnatib video registrator qo'yib olsak bo'ldi, xudo xolasa. Ha, pulti ham bor, prostoy. Prostoy. Balonlarimiz o'rta miyona. O'rta miyona. Aka, shuni olinib mineral. Qishga yaraydimi? Yaraydi. Xo'p bo'ladi. Davirasiga ham beraverasizmi, aka? Dolasa kondisioner bor, gidrolikamiz bor. Ushbu avtomashinada 3 talik motor, akkumulyatorimiz. Akkumulyator ham joyida. Benzinda yurgan. Benzin gaz qo'yilmagan hali. Faqat hali gaz qo'yilmagan ekan, benzinda yurgan ekan mana pultlarimiz do'stlar. Ko'rinding, umiddaman. Xo'p, kiraskasi qanaqa aka? Shundan ozgina petnosi bor. Mana shu o'rtada bor. U petnosi. Qirilgan. Aha, tushunarlik. Udari yo'q deyishyapti, faqat benzin yurgan ekan. Chirigan joylari, zapaskalari bor mana. Xo'p bo'ladi mana. Hattoki bu yerlarda pechatlarigacha turibdi do'stlar. Gaz o'rnatilmagani bilinib turibdi. Aka, buni narxini qancha deyapsiz? 38 ham bor deyapsiz. Aha. Narxini qilib kelishtirilar, faqat naqqa. Uchta atrofida naqqa bersa-chi? Yo'q. Bozorda turibmiz aka. Qanchaga bermadingiz? Qilishyapti, hamma har xil narx qilyapti. Endi dangali bo'layotganichi. Dangali yaqinlashib qolgani. 3,5 bo'ldi. 3,5 bo'ldi. Bermay turibsiz. O'sha bermaganingizga kelisha olmay qo'ygan joyimiz bo'ldi. Ajdana pajdanasi bormi? Yo'q. O'zlarining nomiga bank qilib bersa bo'ladi, bizga naqd pul chiqsa bo'ldi. Naqd pulga kelishlarda o'zlarining nomiga 14-15 yaxshi 80 da Damas'ga davlata qilinadi. Ustidan kelishilaveradi, xudo xolasa. O'zimizni mashina behijolat ustiga ko'rsatib, ko'ngilni xotirjam qilib, notarisda pul sanalaveradi. Xudo xolasa, dokumenti behijolat deyilyapti, do'stlar. Ayka, jinde pulimiz yig'ishtirguncha jinde qilib bering. Ajdani. Telefon qilsa kelishaveramiz yana bu yog'ini endi. Narxini aniq qilib qo'ysak. Xudo xolasa, yo'lida qilib kelishtirib berishadi. Bozorlayin bersak, sog' bo'linglar. Bunachilarimiz uchun mana do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Matiz avtomashinasi. Ko'ringlarchi, 2014-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha aka? 128 ming kilometr yurgan aka, tirichilikdami egalaridanmi? Yo'q, tirichilik. Tirichilik. Yo'lda qilib kelishtirib berasizlar. Xudo xolasa aka. Ko'priklar tashlangan, chexollar o'rnatilgan do'stlar. Tak, pul o'rnatsak? Bo'ldi. Ha, pulti ham bor. Pulti ham bor. Xo'p bo'ladi. Oldini ko'rsak, aka, davrenizga ham bitaveradimi? Davrenizga ham bitaverar ekan. 3 talik motor, 3-chi pokoleniya reduktorimiz, gidrolikamiz yo'q, prostoy. Atlon akkumulyatorimiz. Tak, deganda orqadan bitta ko'rsak, pardalar o'rnatilgan mana do'stlar. Mana yoppa ko'rinishlari. Tak. Orqasini bitta ochib qo'yasiz aka. Akalit o'zlarida ekan. Dokumentimiz behijolat. Aka, davrenizni ham beraverasizlarmi? Ha, beraveraman. Xudo xolasa, 65 talik temir metan zapaskamiz bor. Holati yaxshi, xudo xolasa. Kiraskasi qanaqa aka buni? Kiraskasi bor. Eshikda, krilyoda bo'ldi. Nech foiz deymiz endi? 20% deyman. 20% eshikda, krilyoda. Krilyoda, ichiga o'tgan-o'tmagan? Ichiga o'tmagan. Tekshirib olaveramiz, ashpalar nech, xudo xolasa. Narxini qancha deyapsizlar? 4400 deyapsiz. 4400 yo'lida qilaylik aka. Qanchaga bermadilar? Kelishiladi. Xudo xolasa, boshqa mashinaga barter imkoniyati? Bo'laveradi. Bo'lib berish variantga? Bo'laveradi.
variantga ham imkoniyati bor. Bank orqali kelishdichi. Uni ham qilib beraman. Unisini ham imkoniyati bor aka, o'zaro ajdanagachi. Ajdanaga ham imkoniyati bor. Bunisi ham sizdanmi? Matiz avtomashinamiz nechinchi yil aka? 15. Yurgani qancha? 112 000. Rangi oq svetda MX Spacer'da do'stlar. Prostoymi o'zi? Prostoy. Xo'p bo'ladi. To'ta balonimiz yaxshi. Tak, tashqaridan MX'ga o'xshatib berishgan mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Prostoy. Mana 112 000 km yurgan, 12 000 km. Mana yoppa ko'rinishlari. Chihol taqsak, ko'prik tashlangan, pulton natsak, video registrator qo'ysak bo'ldi, xudo xolasa. Bu yerlarni ham motivi chiroylik. Bo'lganda ham hop, oldinani ko'rsak, pardalar o'rnatilgan. Aka xadavoyda ish yo'qmi? Xudo xolasa, o, yurgani ozligini hisobiga motorim zo'r turibdi ekan-a. Daverniska beraverasizmi aka? Daverniska berilaveradi. 3-chi pakalikni redox turamiz, 3-talik motorimiz, akkumulyatorimiz qishga yaraveradimi? Qishga yaraveradi. Xudo xolasa, yaxshi. Xo'p bo'ladi aka, mana bu tomondan ko'rinishlari. Tak, deganda orqalarini bitta ko'rib olsak, tozami bu? Toza, petnorex topka? Yo'q. Shumka qilib olishimiz kerak ekan aka. Shumka qilish kerak. Orqasini ochib berasiz akajon. Ana. Orqalarini bitta ko'rib olsak, 65 tali shaffof temirni to'g'natilgan. Zapasga kelishib olib beriladimi? Xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 47. Qancha? 47. Kami bor. Jindi yo'lida qilaylik aka, tirichilikdami? Tirichilikda telefon qiling, gaplashing ular. Xudo xolasa, yo'lda qilib beriladi. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Bermagan narxingiz? 43 ga berilmadi. O'sha bermaganingizga minnatdor odam bo'lsa, naqsanayman desa bera olasizmi aka? Yo'q, 43 ga. Depozitda variantga bo'lib berish variantga? Kelishaman. Imkoniyati ham bor. Jinde pinda yetmay qolsa, bo'lara. Unisini ham kelishim mumkin, imkoniyati bor. Aka, men 2000 dan boshlasa bo'ladimi? Birinchi ko'rishinim bo'ladimi? 2000 bo'lsa? 2000 bo'lsa, kelishdi imkoniyati bor. 6 oygacha. Yaplasha olamiz. 6 oygacha imkoniyati bor ekan. Navbatdagi Matiz avtomashinamiz, best avtomashinamiz nechinchi yil aka? Aka nechinchi yil? 9. Yurgani qancha? 176 000 yurgan. Stanoy tirichilikdami aka? Tirichilikda. Xo'p, to'rtta balonimiz yaxshi. Tak, rasotini qilib qo'yilgan. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p, desak, jindet tuman shu nimalari jindet tellab qopti. Tak, kraskasi qanaqa aka buni? 30% aka, na ochiq ekan, ochiq ekan. 30% cha petnolari bor deyshyapti. Iye, petno ham bo'ladimi? 30%. Xo'p, mana do'stlar, yurgani, mana Audi sistemalari va chihol taqishimiz kerak, ko'prik tashlashimiz kerak bunga. Ko'prik tashlangan, chihol taqib, pulton atib, video registrator qo'yib olsak bo'ldi. Xo'p. Deganda mana. Xo'p, to'rttalik motor, 3-chi pakalikda reduktorimiz. Akkumulyatorimiz bo'limining holatda, gidravlikamiz bor ushbu avtomashinada. Bez konditsioner. Aka, zapaskalari bormi buni? Zapaskasi bo'lsa kerak. Zapaskasi bo'lishi mumkin. Kaliti ochib bergan ekanmiz. Yo'q, zapaskasi. Yo'q, yo'q ekan zapaskasi. 65 tali temir metani bor ekan. Qaysi detalda endi kraska? Bunda bo'lmagan. Jinde bu yerda sef qo'yilgan, chiroyli qilib. Chiroyli qilib. Bu yerda metta jinde bor ekan, metta jinde. Atvatda chaqachqolari bor ekan. Ulari yo'q, prost sef qo'yilgan. Ashkasini yechib tekshirib olaveramiz, xudo xolasa. Aka, buni narxini qancha deyapsiz? Internetga aytmasdan yengilroq aytamiz aka. Yo, 3700. 3700 kami bor. Dokumentimiz shetda bitaveradimi? Davernasdan berilaveradimi? Davernasdan berilaveradi. Birinchi bozori, boshqa mashina bo'lmaydi. Hammasi birinchi bozor. Aka, naqddan boshlasak, naqdga qanchaga berib yuborasiz ko'ngilni? Telefonda kelishini olaman. Unisini kelishiladi. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Bo'lib berish variantga? Yo'q, naqdga. Faqat naqdga. Ajdaniyachi, ajdaniya. Bir oy yarim oy. Bir oy yarim oyga imkoniyati bor, bank orqalichi aka. Bo'laveradi. Unisiga ham kelishdi imkoniyati bor aka. Bozorlaydi bersak aka, sog' bo'linglar. Bo'ladi. Ha do'stlar, navbatdagi Damas, Damas bor. Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun navbatdagi Matiz avtomashinamiz do'stlar. Prostoydan so'raganlar uchun stanoy svetda yurgani qancha aka buni? Buni 42. Yo'q, yurgani.
yürgen körü. Az yürgen körülerde 13 eken dostlar kireskes taza değil yaptı. Hop. Kaçı? 151 mi? 151 mi yünge? Şumke bu gen mi? Hake? Şumke. Hop. Taz körümüz dostlar. Üç bu halatını bana. Sasteneler yaşı. Çizilmegen, kırılmegen, terpedeleri yaş halatı. Çıxol poligi var mı hake? Uzun iki. Kıvalınlarken dostlar. Bir kılgıyla uyuyor kopya etti. O şansı soruya yapıştı. Üçtelik motorumuz. Atlan akimlatırımız. Gırt prastoy eken. Bugün neyem. Gaz onunla tosik bu oldu. Yeşil çoğu. Bezinde yürgen. Bezinde yürgen. Hop oladı. Hop. Deveriniz kendi bitkisi oladı mı eke? Deveriniz kendi bitkisi oladı. Kalı tozu da mı? Hop. Kalı tozu da olsa. Hop. Kakol. Ana. Kani. O zaman aç vererken sen de. İnstrüment bilen cindi. Kıynaldım o gene eke. Bana dostlar tek kısımları. Bana çokları coy coyda. Büyürler içi. Büyürde onatılmagan mı? Gaz onatılmagan. Hop oladı. Eken arkını 42 diye. Siz de bunu? 42. Kamu var. Az mı az kamu düş belirle. Kan çeki beri var mı şimdi? Kelişin ne oladı? Yeni hal bilmediydi. Pazarda turup biz yolu da kılıp, keliştiri belirledi yolu da kılıp. Eken bunu varyant kısayan oladı mı? Yok, fakat nakit bu nakitki kelişlerde banka imkoniyatı var ha? Banka imkoniyatı var, cinli pinli etmek olsa bunu sınayam kelişli olarak da olasın. Bazarlayını verirseniz sağ olun. Açılarımız için navattaki Matiz avtomaşinamız körülerçi. 2009 yılında işlep çıkarınca yürgeni kan çeke? Hop. Balonlarımız yakışı. Bazı körü verişleri. 102.000 kilometre yürgen. Kobri taşınlayan. Yürgen çıkan onunla çek bu oldu da olası. Halat yaxşı, sidinalarımızı yumuşak, yaxşı, tikka maşine. Hop. Hada oyda iş yok mu? Deveriniz verir oranı mı? Hake? Verir oranı, hada oyda iş yok da işi yaptı. Totalik, üçtelik motorumuz, üçüncü paketliğine reduktörümüz, gidralikemiz yok. Akimlatırımız kışkıyar oranı mı hake? Kışkıyar yedik daha olası. Motor asfotu? Yok. Yok. Hop, kiras kaskan hake? Atbatı da bosa gerek, teşirtirip oluramıza hıda olası. Ustasını alıp gelip, yemeği alıp düşüptürüp teşirtirişti. İnkan etti bu arada dostlar. Hop. Yani arkasını bir tek oru alıyor ya ki. Tak. Az kalıp top gelişedi. Hop, bana bu tamamdan görünüşlere. 65 derlik mi? 65 derlik demir metal. Zapaskasını gelişsek. Haberli oranı mı? Haberli olaydı bana dostlar. Çöklerle, coy coydu. Eke bunun narkını kaç ediyor yapsınlar? 3900. Kamı bu? Kamı bu. Kaç gibi vermedi size bulmasa? Ya bu bir an birinci bazar. Birinci bazar. Birinci bazarı yolda kalıp geliştirip vermemiz diye yap. Tirçiliği de oşa şartlar giyem. Bundan aldığın başına da şartlar giyem. Geliştiğin köneti bu arkada olası. Bazarlayıp verirseniz sağ olun.